Cinayet sodir etkenler köp hollarda bilmeyin bastım tikanını diye aybini has boşlaşga urinishadi. Aslida ular qilayotgan ishi qonunga xilof ekanligini juda yaxshi bilishadi. Biroq nafsi ko'yiga kirib, momay daromad topish vasvasasi ularni shu yo'lga yetaklaydi. Joriy yilning 2-fevral kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan Oltinko'l tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Unda Andijon shahrida yashovchi 2 nafar fuqaro Oltinko'l tumani Dalvarzim mahallasida xolis xaridorga 3000 AQSh dollari evaziga 7 bo'lak og'irligi 270 gramdan og'ir gashish giyohvandlik moddasini sotayotgan vaqtda ushlandi. Tezkor tadbirda 2 fuqaroning yoni ko'zdan kechirilganda 3 bo'lak og'irligi 57.16 gram gashish giyohvandlik moddasi borligi ham aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Oltinko'l tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-chi moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.